Iqror, ayolimni sevib qoldim. Nomi zo'r, komment undan ham zo'r bo'lsa kerak ketdi. Jiyanim deb yurganim aslida opamni o'g'li bo'lib chiqdi. Oyimni ismi asli oyi emas ekan. 2527 chiqsam boshimni ichida miya bor ekan. Erini yo'ldan urgan kelin. Onamning ikkinchi o'g'li ukam ekan. Erimni to'yi men bilan bo'lganini bilib qoldim. 4321-son. Onam meni tug'gan ekan. Xotinim mendan homilador. Voy, otam bilan ota boladek bo'lib ketdik.